Hunarmand Xiva YouTube kanalının obunachiları. Bugun eshiklarimiz bir qator обзор etib ko'rsatib beramiz sizlar, tanishtiramiz. Birinchi turgan eshigimiz oq, глянцевый, 08 laminatda ishlangan, naqshlari o'yma, naqshina koller ishlatilgan. E'tibor beringlar, koller, краска emas. Bu ham shu variantda. Bu eshigimizni o'ymalari bunga qaraganda sal boshqacharoq. Yana ko'rib o'taverasizlar. Размер larini keladigan bo'lsak, bu 3 eshigimiz, shu 3 profil eshigimiz 1.90 75 o'tilgan. Mabodo uylaringizga to'g'ri keladigan bo'lsa, berib beraveramiz. Bularning bahosi shu turishini ikkitaman desangizlar, 750 ming so'm pul bo'ladi. Замок yo'q, наличка si yo'q. Shu turishi. Orqasida резинка lari bor lekin. Bu eshigimiz esa farsiy. Ya'ni mushlari o'yma chizilgan ina. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Yana yaqinlashtirib ko'rsatamiz. Mushlari bir-biriga juft bo'lib chiqadi. Keyin hamma eshigimizda 3 qurlabdan bo'ladi. E'tibor beringlar, 3 qurlab. Bu ham o'yma varianti. Bunga kumush цвет ishlatilgan. Краска ishlatilgan. Kilosi 150 ming so'mlik краска ishlatilgan. Bu eshigimizni размер i 90 так, 1.90. Bemalol uni ham olishingiz mumkin. Bu eshigimizni 1 million 400 ming so'mga berib beramiz. Замок qo'yib beramiz, наличка lari bo'ladi. Keyingi taxta eshigimiz. Bu taxta eshigimiz kvadrati 1,5 milliondan boshlanadi. Shunday variantda aytib beradi desangizlar, 1,5 milliondan boshlanadi. Buni ayna qo'yib beramiz ichini, ichida bo'ladi hammasi, ручка si. Keyin наличка bizlarga koronasi kerak desangiz, bu narsalarni 700 ming so'm отдельно tayyorlab beramiz. Bu eshigimizni ko'p odam savol beradi, laminatmi, MDF mi ya, nima bu, bizga tushuntirib beringlar. Bu eshigimiz ham taxta eshik. O'yilgan, oq краска urilgan buni. Taxta, lekin oq краска, shunday taxta bor. Oq краска urilgan. Bu eshigimiz kvadrati 1 million 600 dan boshlanadi. Bu штапик, ikkisi ham штапик. Shuning uchun qimmat. Orqada штапик bo'ladi. Bu eshigimiz, yarim eshigimiz laminat, bambuk цвет dan ishlatilgan. Bunda 4 qullab bor, ko'rib turganingizdek, ayna tashalgan. Bu 850 ming so'mdan kvadrati. 850 dan ishlab beramiz. Keyingi eshiklarimizga keladigan bo'lsak, ular olib borib ertang установка qiladigan eshiklarimiz 5 sam bir joyga boradi. 5 sam размер i 2 metr 90. Bemalol заказ beraverasizlar. Eshigimizni ручка lari so'ra kilit ishlatildi. Oltin uzun emas. O'zi ham o'yma, oltin краска bo'lgani uchun so'ra kilit ishlatildi. High-tech uslubida bu замок larimiz. Kilit joyi отдельный, ручка joyi отдельный bo'ladi. Qullog'i qalin qullobdan chuqurlab. Mana bemalol ko'rishingiz mumkin. Bu ham oq глянц ishlatildi. Глянцевый oq laminat. Nomerlarimiz pastda ham qoldiramiz, bu yerda ham aytib o'tamiz. 91lik 996 19 49, 94lik 774 97 93. Bemalol telefon urib bog'lanaverasizlar. Eshiklarimiz eshitdingiz, 850 ming so'mdan boshlanadi kvadrati. O'yma variantdagi shunday eshiklar bo'ladigan bo'lsa, штапик li, keyin крашенный eshiklar yasab ber desangiz, ular ostan ko'tarilib boraveradi. 900, 1 million 100, 1 million 200 kvadrati. Bularda обязательный наличка bo'ladi. Bu eshigimizga e'tibor bersangizlar, так, bunga добор ham ochilgan. Добор joyi ham bor buni arkasida. Yana. Beshisinda добор bor. Добор larimizga keladigan bo'lsak, metri 250 ming so'mdan. Devoringizni qalinligiga qarab chiqadi ham. 20 santi bo'ladigan bo'lsa, 200 ming so'm metri, 25, 30, 35 santi bo'ladigan bo'lsa 250 ming so'm. Keyin 35 lar, ya'ni 40, 50 santimetr bo'ladigan bo'lsa 300 ming so'm bo'ladi metri. Eshiklarimiz. Keyin bizani ustaxonamiz, o'zimiz ishimiz. Hamma ish narsa o'zimiz elimizdan chiqadi. Olib sotar emasmiz. Bu naqsh o'yadigan apparatimiz Rover. Yana narishkalarni tayyorlaymiz yana bunda. Kapılarni o'yamiz, eshiklarni. Ya, shunday o'yib, taxlab olamiz hamma narsasini. Zakaz beracak olanlar bemalol Telegramdan yozsangizlar rasmlarni tashlab beramiz. Gruppamiz bor, gruppamiz ham Telegramdan, Instagramdan Hunarmand Xiva deb yozsangiz hamma yerda kelib chiqadi. Nomerlari bilan, adreslari bilan hammasi kiritilgan. Ishlarimizni xarid qilganlaringizdan keyin ustanovka bepul olib borib beramiz, dostavkasi bepul. Turib eshikni topshiramiz, ana yaxshi pulini beraverasizlar. Zakaz berib oldindan avanslari 50% bo'ladi. 50% avansni olib ishlashamiz. Xohlagan svetlaringizda. Keyin bu oq bo'lsa, keyin matviy bo'lsa, bambuk svetdan menga shunday ishlab ber yoki mebelniy svet yo bo'lmasa boshqacharoq shoyi svet, shoyi bo'lsin, uzorlari boshqacharoq bo'lsin desangizlar ham shu pul bo'ladi. Kvadrati 850 dan boshlanadi. Bu eshiklarimizni kvadrati 800 ming so'm. Bularni shtuka beramiz uchisini. Uchisi 700 ming so'm aytib beramiz yana. Boshda 750 dedik, 700 ga tushirdik. Oxirgi bahosi 700 ming so'm ikkita berasiz. Ustanovka etib bermaymiz lekin bu eshiklarni. Ustanovka etadigan bo'lsak, nalishka, zamok qo'yib beradigan bo'lsak 1 milliondan beramiz. Mana taxlab berammasini yo'q, o'zim aytaman desangizlar siz 750 ming, 700 ming so'm. Yo'q, mana o'zing zotib, taxlab, ajoyib etib ustanovka etib ber desangizlar 1 million bo'ladi. Bu eshikimiz 1 million 400 bo'ladi oxirgi. Oq aytdim-ku, oq nam, keyin bambuk nam, buni ham laminati har xil bo'lgani bilan bahosi bir xil. Shunday o'yma naqshli bo'ladigan bo'lsa, baholari bir xil. Shtapikli bo'ladigan bo'lsa, krashinli bo'ladigan bo'lsa, keyin o'zgarishi mumkin. Rahmat sizlarga, sog' bo'lasizlar. Bizani kuzatishda davom eting, like, podpiskalarni bosib qo'yinglar.